Men suriyalik ayol va erkaklarning suratlarini chizishni istayman. Bu mening Suriya inqilobiga sovg'am bo'ladi. Suriyadagi 10 yillik urush azob-uqubatlarining ko'pi xotin-qizlar zimmasiga tushdi. Urushdan qochgan millionlab suriyaliklar qatori Azza ham 4 yil oldin Yamanga ketdi. U rassom sifatida ko'rganlarimni tarix uchun qoldirishim kerak deb hisoblaydi. Azza tinch faol rassom bo'lib, Homs ko'cha devorlarida norozilik suratlarini chizgan. Shahar qurshovga olindi. Odamlar yo taslim va yoki ochlik qarshisida qoldilar. Men uylarini tashlab ketayotgan odamlarni ko'rdim va devorga biz qaytamiz degan surat chizdim. Azani ushlab qamadilar. Qamoqdan keyin 10 oy uyimdan chiqmay o'tirdim. Menga qo'ng'iroq qilib, mamlakatdan chiqib ket deyishdi. Ular bizga o'xshagan odamlarning Suriyada qolishlarini istamaydilar. Ayatni hali isyon boshlamasdan oldin o'z qarashlari uchun qamashganida u 19 yoshda edi. Inqilob o'zgarishi bilan men ham o'zgardim. So'ng ikki tomondan ham zo'ravonlik kuchaydi. Inqilob men istamagan yo'nalishga ketdi deb o'yladim. Hozir Ayat oilasi bilan Fransiya janubidagi Toulouse'da yashaydi. Bu yerda men o'zimda yangi kuch-quvvat sezdim. Maktabga qaytdim, ko'p o'qiyapman. Boshidan kechirganlari menikiga o'xshab ketadigan insonlar bilan Arab bahori mamlakatlari, Yevropa yoki Fransiya yoshlari bilan ko'rishdim. Suriya urushi bois 6 milliondan ziyod odam vatanni tark etdi. Ayrimlar Yevropa, boshqalar qo'shni mamlakatlarga qochib chiqishdi. Livandagi mana bu lager million qochqinga boshpana bergan. Lekin ko'plab suriyaliklar Suriya ichida qo'rquvda yashashmoqda. Misol uchun Sima, u yuzini ko'rsatishdan qo'rqadi. Shuning uchun uning gaplarini aktrisa ovozlantirdi. Men kechasi-yu kunduzi ishlayman. Bu meni kunlik azob-uqubatlarni ko'rib qiynalishdan chalqitadi. Bugun Suriyada aholining 90% qashshoqlikda kun kechirmoqda. Iqtisodiyot vayron bo'lgan. Ko'pchilik eng zarur narsalarni ham sotib ola olmaydi. Bir burda non uchun 6 yoki 7 soat navbatda turib kutishdan ortiq xurlash ham bo'ladimi? Bu qullikdan boshqa narsa emas. Livanda asl xotiralar o'chmasligi kerak deydi. U vatanga qaytish orzusi bilan yashamoqda. Urushdan vayron bo'lgan mamlakatni hamon Damashqdagi Bashar al-Assad boshqarayotgan ekan. Azza, Ayat va Sima orzu qilayotgan Suriyani ko'rish boshqa avlod vakillariga nasib etsa kerak.